Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Pensiyasi ming so'mdan past bo'lgan har bir kishi albatta o'z hujjatlarini, ish stajini va pensiya hisob kitobini qayta tekshirtirishi kerak. Bu oddiy maslahat emas, bu ko'p oilalarning oylik daromadiga bevosita ta'sir qiladigan masala. Ba'zan odam 100 ming, 200 ming, hatto undan ham ko'proq pulni har oy olmasdan yuradi. Chunki hujjatda xato bo'ladi. Ish staji to'liq kiritilmagan bo'ladi yoki qo'shimcha to'lovga haqli ekanini bilmaydi. Men bugun sizga kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar tekshirtirishi shart? Qanday hujjatlar kerak? Qayerga murojaat qilish kerak va eng ko'p uchraydigan xatolar nimalardan iboratligini sodda tilda tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki aynan oxirida men amalda nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying. Chunki bunday ma'lumotlar sizga ham, ota-onangizga ham, qo'shningizga ham kerak bo'lishi mumkin. Avval pensiya masalasida ko'pchilik bir narsaga ishonib kelgan. Davlat o'zi hisoblaydi, demak hammasi to'g'ri. Lekin amaliyotda men ko'p ko'rganman. Pensiya hisobida xatolar bo'lishi mumkin. Bu xato ataylab qilingan bo'lishi shart emas. Sabablari juda ko'p eski ish joylaridan ma'lumot kelmagan bo'ladi. Mehnat daftarchasidagi yozuv o'qilmaydi. Arxivda hujjat topilmaydi. Ish haqi to'g'risidagi ma'lumot noto'g'ri berilgan bo'ladi. Ayrim davrlar ish stajiga kiritilmay qoladi. Oldin odamlar ko'pincha faqat pensiya tayinlangan paytda hujjat topshirardi va keyin yillar davomida shu menga belgilangan pensiya ekan deb yuraverardi. Hozir esa elektron bazalar davlat xizmatlari, pensiya jamg'armasi bo'limlari orqali ma'lumotlarni qayta tekshirtirish imkoniyati ancha kengaydi. Ya'ni bugun siz mening pensiyam nega 1 ming so'mdan past degan savolni berishga haqlisiz. Bu savol uyat emas. Bu sizning qonuniy huquqingiz. Eng muhim joyi shuki, pensiya miqdori faqat yoshga qarab belgilanmaydi. Unga ish staji, rasmiy ish haqi, sug'urta badallari, hujjatlarining to'liqligi, ayrim imtiyozlar, nogironlik holati, boquvchisini yo'qotganlik, parvarish davrlari va boshqa omillar ta'sir qiladi. Demak, ikki kishi bir xil yoshda pensiyaga chiqqan bo'lsa ham, ularning pensiyasi bir xil bo'lishi shart emas. Lekin pensiya juda past bo'lsa, bu albatta tekshirilishi kerak bo'lgan signal. Men birinchi navbatda shuni aytaman. Pensiyasi 1 ming so'mdan past bo'lgan odam o'zini mening stajim kam ekan bo'ldi deb chetga tortmasligi kerak. Ha, pensiya past bo'lishi mumkin. Lekin ko'pincha masala faqat stajda emas. Masala stajning to'liq tan olinmaganda, ish haqi noto'g'ri hisobga olinganda yoki odam qo'shimcha to'lov olish huquqini bilmaganda bo'ladi. Masalan, bir ayol 25 yil maktabda ishlagan, keyin pensiyaga chiqqan. Pensiyasi 900 ming so'm atrofida. U hamma hujjatim topshirilgan deb o'ylaydi. Lekin tekshirilsa, eski yillardagi 4 yil ish staji elektron bazaga tushmagan bo'lishi mumkin. Mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin arxiv ma'lumoti so'ralmagan. Agar shu 4 yil tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Har oy 100 ming so'm farq bo'lsa ham, bir yilga bu 20 million 200 ming so'm degani. 5 yil davomida esa juda katta pul bo'ladi. Yana bir misol. Erkak kishi sovxozda, zavodda yoki qurilish tashkilotida ishlagan. O'sha paytda ish haqi yaxshi bo'lgan, lekin hozir pensiya hisobida faqat minimal yoki past ko'rsatkichlar turgan bo'lishi mumkin. Nega? Chunki ish haqi ma'lumotnomasi topilmagan yoki to'liq berilmagan. Bunday holatda arxivdan ma'lumot olish, eski korxona tugatilgan bo'lsa, uning huquqiy vorisini aniqlash, tuman arxiviga yoki viloyat arxiviga murojaat qilish kerak bo'ladi. Odam shuni qilmasa, tizimda bor ma'lumot asosida hisob yuritiladi va pensiya past chiqadi. Uchinchi misol, ayol kishi farzand parvarishi bilan uyda o'tirgan davrlarni umuman hisobga olish mumkin emas deb o'ylaydi. Aslida ayrim davrlar qonunchilikda belgilangan tartibda stajga ta'sir qilishi mumkin. Bu avtomatik tarzda hamma holatda qo'shiladi deb aytmayman. Lekin hujjatlar bor bo'lsa, tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar, nikoh hujjatlari, yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar va boshqa dalillar orqali mutaxassisga ko'rsatish kerak. Chunki birgina e'tiborsizlik odamning pensiyasini yillar davomida past ushlab turishi mumkin. Men aniq aytaman. Birinchi navbatda pensiyasi 1 ming so'mdan past bo'lganlar tekshirtirishi kerak. Ayniqsa siz 15 yildan, 20 yildan, 25 yildan ko'p ishlagan bo'lsangiz, lekin pensiyangiz juda past bo'lsa, bu holatni shunchaki qabul qilib qo'ymang.
mehnat daftarchangizni, ish joylari ro'yxatini, ish haqi ma'lumotlarini va pensiya tayinlangan qarorni qayta ko'rish kerak. Ikkinchi guruh sobiq kolxoz, sovxoz, zavod, fabrikada ishlaganlari. Bunday joylarda eski hujjatlar ko'p hollarda arxivga o'tgan bo'ladi. Ayrim tashkilotlar yopilgan, nomi o'zgargan, boshqa korxonaga qo'shilgan bo'lishi mumkin. Natijada odamning haqiqiy staji bor, lekin tasdiqlovchi hujjat pensiya ishiga kiritilmagan bo'ladi. Men bunday vaziyatlarda doim bir narsani maslahat beraman. Hujjat yo'q degan gapni birinchi javob sifatida qabul qilmang. Qaysi arxivdan qidirildi? Qaysi tashkilotga so'rov yuborildi? Yozma javob bormi? Shularni aniqlang. Uchinchi guruh pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaganlar. Ba'zi odamlar pensiyaga chiqqach yana 2 yil, 5 yil, hatto 10 yil ishlaydi. Bu davrlar ham muayyan tartibda pensiya qayta hisobiga ta'sir qilishi mumkin. Lekin odam o'zi murojaat qilmasa yoki ma'lumotlar to'liq tushmasa, bu imkoniyatdan foydalanmay yurishi mumkin. Shuning uchun pensiyada bo'lib ishlagan har bir kishi o'zining keyingi mehnat faoliyati pensiya ishida aks etganmi yoki yo'qmi tekshirish kerak. 4-guruh nogironligi bo'lgan shaxslar, yolg'iz keksalar, boquvchisini yo'qotganlar va ijtimoiy yordamga muhtoj oilalar. Bu yerda faqat pensiyaning o'zi emas, balki qo'shimcha yordamlar, nafaqalar, kompensatsiyalar, mahalla orqali ko'rsatiladigan yordamlar ham ahamiyatli bo'lishi mumkin. Odam men faqat pensiyamni olaman deb yuradi, lekin aslida boshqa turdagi yordamga ham haqli bo'lishi mumkin. Buni aniqlash uchun pensiya jamg'armasi bo'limi, mahalla ijtimoiy xizmat organlari va davlat xizmatlari markazidan ma'lumot olish kerak. Endi men adolatli bo'lish uchun kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkinligini ham aytaman. Agar sizning ish tajribingiz juda kam bo'lsa, masalan rasmiy ishlagan davringiz oz bo'lsa, ko'p yillar norasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish haqi bo'yicha sug'urta to'lovlari tushmagan bo'lsa, pensiya past bo'lishi tabiiy holat bo'lishi mumkin. Lekin bu ham tekshirmaslik kerak degani emas. Chunki hatto kam stajli odamda ham ayrim davrlar qo'shilishi, hujjatlar tiklanishi yoki ijtimoiy yordam masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz va barcha hujjatlarni o'zingiz tekshirgan bo'lsangiz, ish staji to'liq kiritilgan bo'lsa, ish haqi ma'lumotlari joyida bo'lsa, unda katta xato ehtimoli kamroq bo'ladi. Lekin shunda ham pensiya tayinlangan hujjatdagi hisob-kitobni tushunib olish foydali. Men har doim aytaman. Odam o'z pensiyasi nimaga asoslanib hisoblanganini bilishi kerak. Bu shunchaki qiziqish emas, bu moliyaviy xavfsizlik. Bu masalada eng katta xatolardan biri odamlarning og'zaki javob bilan cheklanib qolishidir. Masalan, fuqaro boradi, hujjat yo'q ekan deyishadi. U qaytib ketadi. Men bunday qilmaslikni tavsiya qilaman. Har bir muhim murojaat bo'yicha yozma javob so'rang. Yozma javobda qaysi hujjat yetishmayotgani, qaysi davr stajga kiritilmagani, nima sababdan pensiya qayta hisoblanmagani aniq ko'rsatilishi kerak. Og'zaki gap bugun bor, ertaga yo'q. Yozma javob esa keyingi murojaat, shikoyat yoki sud tartibida huquqni himoya qilish uchun asos bo'ladi. Yana bir nozik masala mehnat daftarchasidagi yozuvlarning to'g'riligi. Ba'zan ism familiyada bitta harf farq qiladi. Tug'ilgan sana noto'g'ri yoziladi. Korxona muhri aniq ko'rinmaydi. Ishga qabul qilish yoki bo'shash sanasi tushirib qoldiriladi. Oddiy ko'rgan bunday xatolar stajni tasdiqlashda muammo tug'dirishi mumkin. Shuning uchun eski mehnat daftarchasini uyda saqlab qo'yishning o'zi yetarli emas. Uni mutaxassisga ko'rsatish, zarur bo'lsa arxiv hujjatlari bilan mustahkamlash kerak. Yana bir ko'p uchraydigan holat. Odam bir vaqtlar Rossiya, Qozog'iston yoki boshqa davlatlarda ishlagan bo'ladi. Bunday davrlarni pensiya hisobiga qo'shish masalasi xalqaro kelishuvlar, hujjatlar va tasdiqlovchi ma'lumotlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Berilmagan. Men bu yerda hammaga bir xil javob bermayman. Chunki har bir davlat, har bir davra hujjat holati alohida ko'riladi. Lekin bir narsani biling, chet elda ishlagan davringizni butunlay unutib yubormang. Agar rasmiy ishlagan bo'lsangiz, shartnoma, mehnat daftarchasi, ish haqi ma'lumoti yoki boshqa dalillar bo'lsa, ularni yig'ib maslahat oling. Yana bir tuzoq, qo'shimcha pul chiqarib beramiz deb pul so'raydigan vositachilar. Men bunday odamlardan ehtiyot bo'lishni qat'iy tavsiya qilaman. Pensiya hujjatlarini tekshirtirish, ariza berish, davlat xizmatlaridan foydalanish qonuniy yo'l bilan qilinadi. Kimdir sizdan falon pul bersangiz pensiyangizni oshirib beraman desa, bu juda xavfli signal. Siz avvalo rasmiy idoraga boring, arizani yozma topshiring, qabul qilingan raqamini oling,
javobni kuting. Pul berib masala hal qilishga urinish keyin o'zingizga muammo bo'lib qaytishi mumkin. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Pensiyasi 1 million so'mdan past bo'lgan odam nima qilishi kerak? Men buni bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensiya miqdori va hisob-kitob asosini aniqlang. Buning uchun yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga boring yoki davlat xizmatlari orqali ma'lumot oling. Mening pensiyam qaysi staj va qaysi ish haqi asosida hisoblangan, qaysi davrlar kiritilgan, qaysi davrlar kiritilmagan deb so'rang. Oddiy pensiyamni oshirib bering demang. Aniq savol bering. Aniq savolga aniq javob olish osonroq. Ikkinchi qadam, mehnat daftarchangizni tayyorlang. Agar eski mehnat daftarchangiz bo'lsa, undagi barcha yozuvlarni birma-bir ko'rib chiqing. Qaysi tashkilotda qachon ish boshlagansiz, qachon bo'shagansiz, buyruq raqamlari bormi? Muhr bormi? Imzo bormi, sana to'g'rimi? Agar yozuv xira bo'lsa yoki muhr ko'rinmasa, shu davr bo'yicha arxiv ma'lumotnomasi kerak bo'lishi mumkin. Uchinchi qadam, ish haqi ma'lumotlarini yig'ing. Pensiya hisobida faqat ishlagan yilingiz emas, ayrim holatlarda o'sha davrdagi ish haqi ham muhim bo'ladi. Eski korxona ishlayotgan bo'lsa, o'sha yerdan ma'lumotnoma oling. Korxona yopilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat arxiviga murojaat qiling. Arizada aniq yozing. Qaysi yillarda, qaysi lavozimda ishlagansiz, korxonaning eski nomi qanday bo'lgan, imkon bo'lsa bo'lim yoki sex nomini ham ko'rsating. Qanchalik aniq yozsangiz, hujjat topish ehtimoli shunchalik oshadi. 4-qadam, oilaviy va shaxsiy hujjatlarni tayyorlang. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar, nikoh yoki ajrim hujjatlari, harbiy xizmatga oid hujjatlar, nogironlik bo'yicha ma'lumotlar, o'quvchisini yo'qotganlikka oid hujjatlar bo'lsa, barchasini tartiblang. Ko'pchilik hujjatni uyda bor deb o'ylaydi, lekin kerak bo'lgan paytda topa olmaydi. Hujjat topilmagani uchun jarayon cho'ziladi. 5-qadam, yozma ariza bering. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin: menga tayinlangan pensiya miqdorini qayta tekshirib berishingizni. Pensiya hisobida inobatga olingan ish staji, ish haqi va boshqa asoslar bo'yicha yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Agar ayrim davrlar hisobga olinmagan bo'lsa, sababini ko'rsatishingizni so'rayman. Bu arizani topshirganda qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi, raqam yoki elektron tasdiqni olib qo'ying. 6-qadam, javobni diqqat bilan o'qing. Agar javobda falon yillar bo'yicha hujjat yo'q deyilsa, demak siz aynan o'sha yillar bo'yicha arxivga yoki sobiq ish beruvchiga murojaat qilishingiz kerak. Agar staj yetarli emas deyilsa, qaysi davrlar stajga kiritilmagani ro'yxatini so'rang. Agar qayta hisoblashga asos yo'q deyilsa, nimaga asos yo'qligi aniq yozilishi kerak. 7-qadam, kerak bo'lsa yuqori tashkilotga murojaat qiling. Agar siz javobdan qoniqmasangiz, pensiya jamg'armasining yuqori turuvchi organiga, tegishli vazirlik yoki idoraga, davlat xizmatlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ba'zi hollarda sudga murojaat qilish ham mumkin. Lekin sudga borishdan oldin hujjatlarni to'plash, yozma javoblarni olish va masalani mutaxassis bilan ko'rib chiqish kerak. Chunki sudda gap hissiyot bilan emas, hujjat bilan isbotlanadi. Keling, yana bir nechta hayotiy vaziyatni ko'rib chiqamiz. Birinchi vaziyat, pensioner ayol 32 yil davomida turli joylarda ishlagan, lekin pensiyasi 9 ming so'm. Tekshirilganda ma'lum bo'ladiki, uning 1992 yildan 1996 yilgacha bo'lgan ish davri staji kiritilmagan. Sababi, korxona tugatilgan hujjat arxivdan olinmagan. Ayol arxivga murojaat qiladi, ma'lumotnoma topiladi, pensiya ishi qayta ko'rib chiqiladi. Natijada uning pensiyasi oshishi mumkin. Bu yerda asosiy saboq, men ishlaganman degan gapning o'zi yetmaydi. Uni hujjat bilan tasdiqlash kerak. Ikkinchi vaziyat, erkak kishi butun umr qurilishda ishlagan, lekin ko'p yillar norasmiy ishlagan. Pensiyasi past. U men o'tgan yil ishlaganman deydi. Ha, hayotda ishlagan, lekin rasmiy hujjatda 12 yil ko'rinadi. Bu juda achinarli. Lekin pensiya tizimi asosan rasmiy tasdiqlangan mehnat faoliyatiga tayanadi. Bunday holatda ham qo'l qovushtirib o'tirmaslik kerak. Bor hujjatlarni yig'ish, guvohlar, arxiv ma'lumotlari, eski buyruqlar, kasaba uyushmasi, soliq yoki boshqa yozuvlar bor yo'qligini tekshirish zarur. Har doim ham natija kafolatlanmaydi. Lekin urinmaslik eng katta xato. 3-vaziyat, pensioner kishi pensiyaga chiqqandan keyin do'konda rasmiy ishlagan, lekin qayta hisob-kitob qilmagan. U 5 yil ishlagani oddiy qo'shimcha daromad deb o'ylagan.
Aslida u shu davrlar pensiya ishiga qanday ta'sir qilganini tekshirtirish kerak edi. Agar ish beruvchi hamma to'lovlarni rasmiy qilgan bo'lsa, bu ma'lumotlar pensiya tizimida aks etishi mumkin. Shuning uchun pensiyada ishlaganlar har bir necha yilda o'z hisobini tekshirtirib tursa, foydadan xoli bo'lmaydi. 4-vaziyat. Yolg'iz yashaydigan keksa ayolning pensiyasi juda past. Farzandlari boshqa joyda, sog'lig'i yomon. U faqat pensiya oladi, boshqa yordam haqida bilmaydi. Bunday holatda mahalla ijtimoiy himoya organlari va pensiya jamg'armasi orqali qo'shimcha yordam, moddiy ko'mak yoki parvarish masalalari ko'rib chiqilishi mumkin. Men bu yerda hamma holatda albatta beriladi demayman. Lekin so'ramagan odamga ko'pincha hech kim kelib tushuntirmaydi. Shuning uchun murojaat qilish kerak. Birinchi xato hujjatlarni yo'qotish. Mehnat daftarchasi, eski ma'lumotnomalar, pensiya tayinlangan qaror, arxiv javoblari. Bularning hammasi juda muhim. Ularni alohida papkada saqlang. Imkon bo'lsa nusxa qiling. Hujjatlarning rasmi telefoningizda ham bo'lsin, lekin asl nusxani yo'qotmang. Ikkinchi xato faqat telefon orqali so'rash. Telefon orqali umumiy ma'lumot berishlari mumkin, lekin muhim masalada yozma murojaat kuchliroq. Siz keyin menga unday deyishgandi deb isbotlay olmaysiz. Yozma javob esa rasmiy hujjat. Uchinchi xato kechiktirish. Odamlar keyingi oy boraman, bahorda ko'raman, farzandim kelganda qilaman deb yillarni o'tkazib yuboradi. Agar har oy pensiyangiz kam chiqayotgan bo'lsa, har oy pul yo'qotyapsiz degani bo'lishi mumkin. Bugun boshlagan odam ertaroq natija ko'radi. 4-xato hamma gapga ishonish. Qo'shni buning foydasi yo'q desa, bu qonun emas. Tanishingiz men borgandim, oshmadi desa, bu sizda ham oshmaydi degani emas. Har bir odamning staji, ish haqi, hujjati, oilaviy holati, imtiyozi alohida. Shuning uchun siz o'z ishingizni tekshirtiring. 5-xato faqat pensiya miqdoriga qarab xulosa qilish. Ba'zan pensiya past bo'lsa ham hisob to'g'ri bo'lishi mumkin. Ba'zan pensiya biroz yuqoriroq bo'lsa ham xato bo'lishi mumkin. Muhimi miqdorning ortida qanday hisob-kitob turganini bilish. Men ekspert sifatida doim shuni aytaman. Masalaning kaliti raqamning o'zida emas, raqam qanday chiqqanida. Agar sizning yoki ota-onangizning pensiyasi 50 ming so'mdan past bo'lsa, bugunoq 3 ta ishni boshlang. Birinchisi, pensiya hisob-kitobini yozma so'rang. Ikkinchisi, mehnat daftarchasi va ish haqi hujjatlarini tartiblang. Uchinchisi, qaysi davrlar hisobga olinmaganini aniqlang. Mana shu 3 qadamning o'zi ko'p narsani ochib beradi. Men sizga noto'g'ri umid bermoqchi emasman. Hamma odamning pensiyasi albatta oshadi deb aytish to'g'ri bo'lmaydi. Lekin tekshirmasdan turib oshmaydi deyish ham katta xato. Ayniqsa uzoq yillar ishlagan, eski korxonalarda mehnat qilgan, pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlagan, hujjatlar to'liq ko'rilmagan odamlar bu masalaga jiddiy qarashi kerak. Bugungi gapning asosiy mazmuni shunday. Pensiyasi million so'mdan past bo'lgan har bir inson o'z pensiya ishini qayta tekshirtirishi kerak. Ish staji to'liq kiritilganmi? Ish haqi to'g'ri olinganmi? Arxiv hujjatlari yetarlimi? Qo'shimcha to'lov yoki yordamga huquq bormi? Bularning hammasi aniqlanishi zarur. Bu sizning huquqingiz, bu sizning mehnatingiz evaziga olinadigan mablag'. Agar bu mavzu sizga tegishli bo'lsa, izohlari pensiyangiz qancha? Necha yil ishlagansiz va qaysi joyda muammo bo'layotganini yozing. Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarga alohida javob beraman. Videoni yaqinlaringizga yuboring. Like bosing va kanalga obuna bo'ling. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot bir oilaning daromadini o'zgartirib yuborishi mumkin.